Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana Xudo xolasa yana obyektlarimizni video obzorini davom ettiramiz. Xudo xolasa mana molxona qurilgan. Eni 5 metr, uzunasi 20 metr. Tepa shapka chiqishi 6 metr. Mana ko'rib turganlaringizdek juda baquvvat holatda. Pasti shivillerdan bo'lgan, konteyner profilini konteynerdan shivillerdan bo'lgan. Xudo xolasa ko'rib turibsizlar, to'sinlar ham tagidagi to'sinlari ham shivillerning ichiga kirgizilgan. O'da chiroyli mustahkam holatda bo'lgan. Stokalari ham yakka shiviller, yakka holatda qo'yilgan. Korobka ikkitasi bitta bo'lmagan holatda, двойной bo'lmagan holatda qilingan. Sarropi ham shu yakka holatda bo'lgan. To'sinlarining orasi 1 metrdan qo'yilgan. Tepasiga cho'rni zalqanlarog'ini bosaveradi. Xolasa ko'tarishiga garantiyasi bor. Ko'rib turganlaringizdek, mana Xudo xolasa ichkari tomonlardan ham ko'rsatamiz. Mana shiviller ham, stoka ham, sarropi ham yakkali holatda mana ichkariga kirgizilgan holatda. Ko'rib turibsizlar. Chiroyli, ham mustahkam bo'lgan, ham ertaga oldiga bir narsa yopadigan bo'lsa ham mushat bermaydi salafanga, Xudo xolasa. Birinchi etaj splashnoy agar salafan bilan o'rasa bo'laveradigan holat. Mana bu mol boylanadigan stoykalari juda baquvvat holatda. 5 ga 5 profildan bo'lgan. Qalinligi 2 stena. Mana sarroq qo'yilgan, bu tomoniga oxir qo'yiladi. Где-то bir 70 sm atrofida yo'lak qoladi, 80 atrofida. Mana ko'rib turibsizlar, bu yoqdan ko'rinishi mana juda baquvvat, chiroyli holatdan bo'ldi. Tepa qismi bo'lsa yog'ochdan bo'ldi. Ikkinchi etaji misol past qismiga Xudo xolasa mablag' yetgani uchun past qismini 100% temirdan qildik. Juda chiroyli holatda bo'ldi. Kimga shunaqa naveslar kerak bo'ladigan bo'lsa, birinchi etajni bitkazib berish svarka holatda misol temirdan qilinadigan bo'lsa, ikkinchi etaj ham temirdan qilinadigan holatlar bo'ladigan bo'lsa, pastki nomerlarga telefon qilaverasizlar. Xudo xolasa O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Xizmatlarimiz juda chiroyli, baquvvat holatda bo'ladi Xudo xolasa. Birinchi etajga yo ikkinchi etajgacha 100% temirdan qiladigan odamlar bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bu ishimiz lekin tepa tarafi jinoiy mablag'dan temirdan qimmat tushganligi uchun yog'ochdan qilindi. Lekin bu ham baquvvat holatda bo'ldi. Juda chiroyli holatda.